Habash banan daraxtini tagida bitta banan tusa olib yeb, alhamdulillah, namoz vaqti bo'ldi, namoz, yana oyog'ini uzatib peshinlarga borib bitta banan tushar kuni bir dono boshqa mamlakatdan ketdi-da, O'zbekistondanmi, Tojikistondanmi? O'yim, san qanaqa odamsan? Bitta tushsa bittani yeb o'tiribsan. Bundoq silkitgin 10 ta tushadi. Nima qilaman? Olib borib sotasan. Keyin nima qilaman? Sotganingdan keyin savat olasan. Savatingga yana ko'proq silkitib bir savatda olib borib sotib arava olasan. Keyin nima qilaman? Aravada olib borib sotasan. Mashina olasan. Keyin nima qilaman? Mashinalarni olib borib sotib fabrikalar qurasan, puling ko'payadi. Nima qilaman keyin? Keyin oyog'ini uzatib yotasan, hozir bunaqa yotib qolma. Oxiri shumi? Oxiri shu oyog'ini uzatib yotishmi? Men nima qilyapman? Shunga shuncha ish qilaymi? Ibodat qolib, namoz qolib, zikr sano qolib qilaver. San man shuni emasman, man odamman degan ekan.